O'rtoq, shoshilibmiz. Kiramiz, tez yeymiz, chiqamiz. Qayerga? Gumma xonimga. Qayerda? Qayerda turibsan? Qaysi turibmiz? Katta qanida? Kimga savol bermay? Ichkariga kirib yeydi o'rtoq, iltimos. Menga ikkita xonim, ikkita sosiskali. Qaynog'idanmi yo ilig'idan? Issig'idan olgin. Nechta? Ikkita ikkita etdimu? Bitta bitta yeymiz-da o'shani, to'g'rimi? O'rtoq, bor olib kel, iltimos, yoki o'zim turaman hozir. Yo, yo, yo. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Nimaligi bor? Har xil kartoshkali bor, gumma bor, sosiskali bor, xonimlar bor. Nechta bor? Ko'p, qancha kerak aka? Nechtaga xonim to'yadi aka? Bilmadim, hamma har xil yeydi. Men qarayman, sal polvonroqman, o'sha nechta yesam xonim to'yarkan. To'rtta yeb ko'ring, ikkita undan, ikkita undan solib beraman. Solib beraymi? Aka, mahallangiz qayerda? Mahalla shu yerda katta qanada. Anchadan beri ishlaysizmi? Ha, ochilgandan beri ishlaymiz. Qancha oylik olasiz? Endi oylikni qo'yavera qoling. Anaqa sizlarda non, choy, qandlar tekin ekanu. Tekin, tekin aka. O'shanga nechta qand yesam bo'ladi? Bilmadim endi. Okey, ikkita xonim bilan ikkita gumma solib bering. Bo'l, issig'idanmi, ilig'idanmi? Oyimga o'xshab savol beraverma sen. Uzr, Solib uzr. bera qoling. Bo'l, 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 bo'l. Qorinam to'ydim, mazza qildim. Ali aka yoqdimi? Ha, rahmat. Nechta yedingiz endi mana bunga aka? 5 ta yedim. Nima ish qilasiz o'zi aka? Oz kelgan og'aynim bilan birga ishlayman. Nechi pul topasiz oyiga? Ha, yetib turibdi. Bolalardan nechta aka? 3 ta. 3 ta? Ha, Mahalla qayerda o'zi? taqachida aka rosa ko'p savol berar ekan. Kuring, kiring, gummangiz pishiring. Sho!